Adamzat öz farzandıdan keçişi mümkün mü? Belki. Şunday hal şu yıl, yani 2016 yıl yanvar ayında Afrika'da sodir bo'ldi. Daniyalik sayyoh ayol Anya Ringen Afrika köçelerden biri de 2 yaşlı bolakayni topib oladi. Keyinchalik esa uni ota-onasi köçege uloqtirgani ma'lum bo'ladi. Bolakayni Anya Ringen rasman o'g'il qilib olib o'z tarbiyasiga oladi va unga Hope deb ism beradi. Savob ishni har kim, har kun qilish kerak. Shunday insonlar oramizda ko'paysa. Anya Hope'ni topib olganda u ochlikdan va kasallikdan qattiq aziyat chekkandi. Bolakayning ruhiy jihatdan sog'lig'ini esa aytmasa ham bo'ladi. Endi Hope Afrikada emas, Daniyada istiqomat qiladi. Anya uni yaxshi inson qilib tarbiyalash uchun qo'lidan kelgancha harakat qilishini aytib, bolani bekadir va qarovsiz, keraksiz qilgan Afrikadan olib ketmoqchi. Siz qanday fikrdasiz? Och, nahor Afrika mi yoki sog'lom ilm beruvchi Daniyami?